33 savol qaraymiz. 3-chi davra elementlari atomlarda tartib raqam ortishi bilan, ya'ni chapdan o'nga demoqchi. Ularning qaysi xususiyatlari kamayib boradi? Ya'ni kamayib boradigan xususiyatlarni belgilashimiz kerak. Elektromanfiylik chapdan o'nga ortib boradi. Bizaga kamayib boradigani kerak. Shuning uchun chiqarib tashlaymiz. Metallik chapdan o'nga kamayib boradi. Shuning uchun olamiz kamayib borganligi uchun. Yonlanish potensiali ham, ya'ni yonlanish energiyasi ham elektromanfiylik bilan birgalikda ortib boradi. Shuning uchun ola olmaymiz. Tashqi energetik qavatdagi elektronlar soni ortib boradi. Ya'ni chapdan o'nga elektronlar soni ortib boradi. Shuning uchun to'rni ham ola olmaymiz. Bizaga kamayib boradigani kerak. Metal massik chapdan o'nga qarab rostdan ortib boradi. Shuning uchun buni ham ola olmaymiz. Atom radiusi esa chapdan o'nga qarab kamayib boradi. Shuning uchun buni olamiz. To'g'ri javob demak 2 va 6 B javob bo'ladi.